Yigitlar, ko'z oching, g'aflatdan turing. Bobomning bog'idan gullarin tering. Sizga bir savolim, javobin bering. Navoiyni nega o'qimaysiz siz? Beklar, g'ururingiz bor-ku aslingiz. Kimga o'xshamoqda bugun fazlingiz? Nurga to'lsin deymanda ilm qasringiz. Navoiyni nega o'qimaysiz siz? Polvonlar, bilakda kuchingiz bisyor, lekin ko'nglingizda qanday istak bor? Boylik havasida bo'ldingizmi xor? Navoiyni nega o'qimaysiz siz? Farhodning mardligin qilmaysizmi yod? Sadoqat darsidan olmaysizmi dod? So'zning javohiri aylamasmi shod? Navoiyni nega o'qimaysiz siz? Dunyoni lol etgan buyuk daho bor. Uning har baytida yuksak ma'no bor. Sizda ham milliylik, oru hayo bor. Navoiyni nega o'qimaysiz siz? Uyg'onish vaqtimiz keldi, ey bo'zlar. Sizga umid bilan boqar bu ko'zlar. Dildan aytilmoqda o'tli bu so'zlar. Navoiyni nega o'qimaysiz siz?